İctimai tarmak, avvala bismillahirrahmanirrahim, elhamdülillah ve salatu ala rasulillah ve ba'd. İctimai tarmak bugünkü kunda en aktual ve en dolzarp maydon hisoblanadi men uchun. Çünkü juda ko'p mavzularda ijtimoiy tarmoq ba'zan aks qurol vazifasini bajaryapti. Ba'zan ziyolilar uchun ya'ni maydon hisoblanyapti, ba'zan ko'ngilxushlik uchun, hatto ba'zan jinoyat maydoniga ham aylanyapti. Men o'zimni bilgan, tushungan doiramda ijtimoiy tarmoqdan jiddiy ma'noda foydalanish maydonni noto'g'ri tushunchalarga bo'shatib bermaslik uchun foydalanadigan bir maydon sifatida ko'raman. Tushunarli, kurashasiz.